Ana opa bitta uy, xudo xohlasa. Mehmonxona bitta. Shkaflarni ham nima qilib qo'ya qoldik. Ana nima qilyapti, mana duo qilyapti. Bu. Amin. Yo'llarga kirgan ilohim, baxting ochilsin. Baxtingizni ko'rib, soqqina yuring. Ana, qoch, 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 qoch. Ana, ana. Jim tur, jim tur, ey, qochib tur. Ammangga ko'rsatyapman, ammangga. Televizorga qara, televizor. Millating ko'rgandir. Endi-da mana ko'rsataman-da. Mana shu o'sha doim kirsa ham bo'lar ekan. Ha, bo'ladi-da. Ha. Bo'ladi. Mehmon tushsa bilmayman. Endi bakka to'shak, yostiq. Ha. 10 taxta qilsa, endi xudo xohlasa 10 ta yakandoz, besh juft bolish olamiz. Olib chiroyli qilib, atroflarni solib, xontaxtalar qo'yib, yangi dasturxonlar olib, uzun qilib solib qo'yamiz plyonkasini. Mehmon kelsa Mujinjo armiyasidagi eng san'at lashkar. Uni yengish oson emas. Ehtimol, Changsu tepaligidagi qaroqchilar xavflidir.